Sensiz juda qiynalib ketdim. Yuragimga nazar sol, sen ham bundan ortiq azob bormikan? Sevsam o'lik, sevil olmasam. Oh, dilginam yig'lasa, kuysa, ajal yetmay ajalsiz o'lsam, dardlarimni kimlarga aytay? Ishq bobida omadsiz bo'lsam. O'ngimda ham, tushimda ham sen. O'ylayverib yashashdan to'ydim. Hayollaring ila band bo'lib, o'zligimni yo'qotib qo'ydim. Sevamanda, kuchli sevaman. Netay taqdir senga yo'latgan ishqni deya balki telbaman. Xudo meni shunday yaratgan.